Oh, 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 to'xta! San g'irrom qilding. Ko'payibdi. Tushundingmi? E, san g'irromchisan, tushundingmi? G'irrom qilding, ukang yutdi. Mua. Yutdi ukang. San нахуй g'irromchisan, jalab. Voy! E, dema menga g'irromchisan, нахуй. Ну qo'y, mashinangizni yonida olasiz. Adam aytyaptilar, man yutdim, tushundingizmi? Oh. Ko'tingga tiqib olaman shu qo'limni, tushundingmi? Agar tegsang, san g'irromchisan, блядь, g'irrom qilding, нахуй, ukang yutdi. O, adam moshina nima qildi? Ko'rmay qoldim, hammasi tez bo'lib ketdi, aka. Hechgacha tuzatib qo'ygan. Tushundingmi? Nima ukangni urishyapsan? Necha marta aytdim man senga? Ukangga qarab yurgin deb. A, nima qilsin, ko'tini poylab yursinmi endi? Ebi, moshinani urgan uka, gap eshitayotgan aka, g'irromchisan.